Assalomu alaykum dehqonlar. Mana xudo xolasa bu yil 2025-yili mart oyi. Mana dehqonning aligisiga keldik. Parnigiga. Bu Otabek, bu qanaqa nima? Qovunning urug'i mana shu. Qanaqa? Tarpenza tashlagansizlar bunga? Mana. Xudo xolasa tayyor bo'lib qolibdi уже. Mana gap yo'q, молодец. Mana tarpenza degan qovunning urug'ini ekkan ekan stakanga, mana chiroyli bo'lib chiqibdi. Mana bu yerda endi mana ularga urug' yetmagan bir narsa, lekin mana ular вообще chiroyli. Endi mana bu yerda mana tarvuz, bu qanaqa nima sorti? Sayus, ha? Sayus bu italyankimi, qattiki? İtalyanikimi? Ana. Ana, sekin mana uni ko'rib boramiz. Men havas qildim. 5 ketdim lekin. Gap yo'q, mana shu dehqonimizga gap yo'q. Men oldindan taniyman. Mana bu ham tarpenza bo'lish kerak, по-моему. O'tgan safar dadangga kelib so'ragan, tarpenza deyatuvdi. Mana tarpenza urug'ini ekkan ekan. Mana tarpenza. Mana chiroyli bo'lib turibdi mana tarpenza. Mana. Bu endi bular упаковка tarpenza F1 sorti. Endi mana bir lapkaga qilgan ekan mana. Sal ertaroq nima? Bu shu ko'chatlar tayyor, mana qarang. Chiroyli. Odam havas qiladiganday. Bu qanaqa, bu ham sayismi? Bu ham sayis, ha? Ana, ye gap yo'q mana. Ana, nas chiroyli qilib olib boray. Ana. Xudo xolasa mana zakaz olsa, zakazga chiqarib beraveradi tarvuz ko'chatni. Lekin tarvuz ko'chatga вообще gap yo'q mana. Mana ko'rinib turibdi. Tak qarangda. Men hozir ko'rsataman. 1 2 3. 3 ta varik, 3 ta quloq chiqarganda i o'rtasida ham mana chiqaryapti mana. Kichkina. Уже bu tayyor уже. Bemalol gaziga borib eksa, gaziga bosib eksa bo'laveradi. Ana. Odam havas qiladiganday ana. Ana parnikda. Bu вообще gap bo'lishi mumkin emas. Tarpenza qancha ekkansizlar? Bu tarpenzada normal ekdim deyatuvdi-da. 3 mingta var. 3 mingta. Ana. Вообще gap yo'q bor-ku. Mana bu yerda капельный nima ekan? Капельный ekan. Так, mana uni tarpenzalarda oldim. Ana. Qo'lir? Qaysisi u? Ha, pilapkada bitta. Bitta u yoq qo'lir, bu yog'i F1. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana eng chekkasidagi qo'lir ekan. Bu yoqdagi sayis mana. Lekin уже tayyorda, odam havas qilyapman bor-ku. Mana, gap yo'q. Hozir kelib ko'rib ketdi ekadigan dehqonlar, ha? Kelib ko'rib ketdi, men ko'rdim. Jigulida kelib ko'rib ketdi. Gap yo'q lekin bor-ku. Вообще 5 ketdim men mana. Odam havas qiladi, ana pochka ochib qo'yibdi ana. Ana.